Ushbu kitob Men kim Fotih Timur asari. Fransiyalik tarixchi olim, adib Marsel Brionning buyuk bobomiz Amur Timur haqidagi mazkur kitobi AQSh va G'arbiy Yevropa davlatlarida bir necha marotaba chop etilgan bo'lib, eng sara asarlar qatoriga kiradi. E'tiborli jihati shundaki, Marsel Brion tomonidan tartib berilgan ushbu kitob to'laligicha sohibqiron Amur Timurning o'z qo'li bilan yozilgan esdaliklaridan iborat. Uning fors tilidagi yagona nusxasi Yaman hukmdori Jafar podshoh kutubxonasida saqlangan. Keyinchalik esa Angliyaga olib ketilgan. Mazkur asarni o'qish asnosida ulug' bobo kalonimizning o'ziga xos jihatlari bilan ham tanishasiz. Faoliyati qanchalar ibratli ekanligiga amin bo'lasiz. Ushbu kitobda Amur Timurni o'zgacha bir qiyofada ko'rish mumkin. Bunda Timur mehribon va adolatli ota, qattiqqo'l sarkarda, saxovatpesha hukmdor va o'z askarlarini birdek hurmat qilib tanuvchi buyuk sarkarda sifatida namoyon bo'ladi. Barcha uchun birdek saboq maktabi bo'lishi shubhasiz. Hurmatli kitobxon, men kim Fotih Timur asarini mutolaa qilishingizni tavsiya etib qolamiz.